Qizlar, hormanglar. Nima bilan bandsizlar? Baliqlarni ko'ramiz. Nima baliq ekan bu? Kit. Kit? Nima debdi kit? Eng katta baliq ekanmi? Mana bitta ko'raychi. Брюзилли тонна. Кок паласат кетепті. Ен каттасы шу екен. Кейін кашалотан бар екен. Қызығы ма? Балығы? Хоп. Балық ютын юборген пайғамбарымызы біләсіла ма? Исімлеріні мейді? Юнус алейхиссаламны балык ютып йөргән. Пайгамбарларыбыз нечтә озы? 29. Куран-ы Кәримдә нечтә пайгамбарларның зикре кергән? 25 тә. Озы пайгамбарлар күп булышкан. Пайгамбарларны Алла Таала күп йөргән. Ләкин фақат зикрләре, исемләренең 25 тасы Куран-ы Кәримдә кергән. Чүнәле? Тәртибе белән оша 25 таны bilib o'rganish kerak. Shulardan bittasi Yunus alayhissalom bo'ladilar. Yunus alayhissalomni mashhur jihatlari baliq o'zotni yutib yuborishidir. Xo'p, endi aytinglar-chi, Yunus alayhissalomning boshqa ismlari ham bormi? Boshqa ismlari ham bor. Qur'onda kelgan. Yunusdan tashqari yana ikkita atamalari bor. Bittasi Sohibul Hut deb keladi. Qaysi sura yodlagansizlar surani? Ya'ni sohibul hud bo'lsa, hud mana shunaqa kit, katta baliqni sohibi degan, ya'ni baliq sohibi deb keladi. Wala takun ka sohibil huti iznada va huwa makzum. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga xitob qilib aytilyaptiki, sabr qilgin. Baliq egasi kabi shoshqaloq bo'lmagin degan ma'noda xitob bo'lyapti. Qani, nima shoshqaloqlik qilib baliq egasi bo'ldilar ekan? Buni ham bir o'rganishimiz kerak ekan. Bu bitta atamalari ekan. Demak, sohibul hud. Qur'oni Karimning oyatida ham kelib turibdi. Endi ikkinchisi-chi? Ikkinchisi zunnun. Zunnun. Nun degani baliq degani. Zu degani egasi degani. Demak, baliq egasi ekan. Astaizu billah va zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fa nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zolimin. Endi nima uchun baliq yutib yubordi va bu qanaqa amalga oshdi, ya'ni bu jarayon qanaqa bo'ldi? Eshitib turinglar. Odatda Alloh taolo payg'ambar zotlarni o'zlarini qavmlariga bir vazifa bilan yuboradi. Aytadiki, o'sha qavminga borginda yolg'iz menga ibodat qilishlariga, yolg'iz meni Rob deb, Xudo deb iymon keltirishlariga da'vat qilgin deb qavmlarga yuboradi. Qanaqa qavmlarni bilamiz? Samud bor edi, Od bor, Ibrohim alayhissalom yuborilgan qavm bor. Mana shu payg'ambarlar hammalari o'zlarini qavmlariga, o'zlarini tillarida yuboriladilar. Ularning asosiy maqsadlari, demak, insonlarni iymonga chaqirish. O'sha paytdagi qissadan bilamizki, ular Allohdan boshqa har xil narsalarga ibodat qilishgan. O'zlari yasab olishgan xudolarga, but sanamlarga, oy quyoshlarga, osmondagi narsalarga, olovga va boshqa narsalarga ibodat qilishgan uchun Alloh taolo payg'ambarlarni borib ogohlantirgan. Bu narsa noto'g'ri. Menga iymon keltirishmasa kofir bo'lishadi. Mendan boshqasiga ibodat qilishadigan bo'lsa mushrik bo'lishadi. Shuning uchun ogohlantiringlar. Ey insonlar, qo'yinglar. Ana Alloh yagona, Allohni o'ziga iymon keltiringlar degan maqsadda va shariatini ham bildirgani, mana bu ibodat, bu harom, bu halol deyish maqsadida ta'limotlarni o'rgatish uchun ham qavmlarga yuboriladi. Yunus alayhissalomni ham Alloh taolo shu maqsadda yuborgan. Bor, qavmingni da'vat qilganda menga chaqirgan, meni ibodatimga chaqirgan deb yuborgan. Yunus alayhissalom kelib, mana shu vazifani bajarish maqsadida qavmlarni, ey qavmim, bu shirklarni, kufrlarni tashlanglar, boshqa narsalarga ibodat qilish tark qilinglar. Men Allohning huzuridan sizlarga payg'ambar bo'lib keldim. Kelinglar Alloh taologa iymon keltiraylik. Kelinglar uzotga ibodat qilaylik deb chaqirganlarida, da'vat qilganlarida qavmlari da'vatlarini qabul qilmaydi. O'zini qilib yurgan o'sha zalolat, kufr, bid'at ishlarida bardavom bo'lib, o'kishini hech ham inobatga olishmaydi.
Shunda Yunus alayhissalom g'azablanib, xafa bo'lib, qavmlardan jahllar chiqib, "Men sizlarga haqqi keltirganimda sizlar uni qabul qilmadinglar. Allohga ibodat qilmayapsizlar. Endi bo'ldi, men sizlarni oringizda tura olmayman" deb qavmlarni tark qilib chiqib ketib qoladilar. Aslida ular sabr qilib, oxirgacha qavmlari ibodat qilguncha yoki Alloh taolaning boshqa bir amri kelguncha ana shu qavmni ichida turib sabr qilib turishlari kerak edi. Chunki boshqa payg'ambarlar shunaqa sabr qilishgan. Masalan, Nuh alayhissalomga to kemani qurib, unga minguncha amr kelguncha sabr qilib turganlar. Ibrohim alayhissalom ham amri kelib chiqib ketdi deguncha sabr qilib turganlar. Musa alayhissalom ham oxirgi lahzagacha o'sha qavmlarning orasida Alloh taolodan nima buyruq kelguncha hammasini bajarguncha sabr qilib kutib turganlar. Lekin Yunus alayhissalom unaqa qila olmadilar. Qavmlarini inkorini, bosh tortishini, o'z boshimchaligini ko'tara olmadilar. Shunda ular orasidan chiqib ketib yubordilar. Yurib borsalar, bitta kema yo'lga tushib ketmoqchi bo'lib turgan ekan safarda. Keyin haliyinga bordilar-da chiqib oldilar. Safarga ketaman deb dengizda ketishayotganda birdan bo'ron bo'lib, shamol bo'lib, to'lqinlar bo'lib, kema g'arq bo'ladigan holatgacha kelib qoldi. Keyin shunda kemadagi minganlar o'zlaricha fikr yuritib ko'rishdi-da, ijtihod qilib ko'rishdi, oramizda osiy banda bor, gunohkor banda bor. O'shani uloqtirishimiz kerak deyshti. Keyin kelishib, oxiri bir narsaga fikrlari to'plandi, jamlandi-da, hammani orasida qura tashaymiz. Kimni qurasi tushsa, chiqib qolsa bu yoqqa o'shani dengizga uloqtiramiz. Shunda qolganlar najot topadi degan yechimga kelishdi. Keyin qura tashashganda Yunus alayhissalomga tushdi-da, shart o kishini ko'tarib dengizga uloqtirib yuborishdi. Shunda haligi baliq keldi-da, o'zotni alayhissalotu vasallam yutib yubordi va qornida hazm qilmasdan saqlab turdi. Bu mo'jiza edi. Alloh taoloning mo'jizasi. Odatda bunaqa ulkan hayvon bir narsani yeyoradigan bo'lsa, uni hazm qilaveradi, yegan narsasi albatta halok bo'ladi. Ichida, to'g'rimi? Tirik bo'yicha qolmaydi, unga nafas kerak, havo kerak, u salomat bo'lish kerak. Ichidagi hazmdagi narsalarga, boshqa narsalarga, tishiga yo'liqadigan bo'lsa, hech qachon tirik qolmaydi, salomat qolmaydi. Lekin Alloh taolaning qudrati bilan, mo'jizasi bilan Yunus alayhissalom o'sha katta mana bu sizlar ko'rgan kabi baliqni ichiga yutilib ketib, o'sha yerda salomat o'tirib turdilar. Va ana shu yutilgan paytlarda darro nima qildimikin, nima xato, nima gunoh qildimikin, Allohga nima yoqmagan ish qildim deb o'yladilar va ana shu qavmlaridan chiqib ketganlarini sababini darro idrok qildilar. Shunda Alloh taologa tavba qilib, o'z zotga tasbih ayta boshladilar. Haligi mashhur hozir aytganim astag'iz billah. Alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Mana shu Yunus alayhissalomni baliqni qornida o'tirib aytgan oyatlari mana shu bo'ladi. Keyin tasbih aytib o'tirardilar. Tavbalarini aytganlaridan keyin Alloh taolo o'zi bilgan muddatida keyin baliqni qornidan o'zotni chiqarib tashadi. Ya'ni baliq keldi-da qirg'oqqa, o'zini ichidan Yunus alayhissalomni chiqarib tashadi. Endi shu yerda ulamolar aytishadiki, Yunus alayhissalomni baliqni qornidan chiqib ketishlariga sabab bo'lgan narsa ularni Allohga aytgan tasbihlar. Chunki boshqa bir oyatda aytiladiki, "Falaula annahu kana minal musabbihin la labita fi batnihi ila yawmi yub'athun." Ba'da astaiz billah. Agar Yunus ana shu baliq qornida tasbih aytuvchilardan bo'lmaganda, to qiyomatga qadar qornida qolib ketardi degan oyat kelgan. Tasbih aytmasdan, shu Allohga tavba qilmasdan o'tirganlarda haligacha qiyomatgacha o'tirgan bo'ladilar. Lekin tasbih aytganlari uchun Allohning haqqiga Alloh o'zini marhamati bilan baliqni qornidan uzoqni chiqarib yubordi. Keyin qarangki, baliqda haligi qorong'ulikda o'tirganlarida, havosiz joyda o'tirganlarida tashqari chiqqanlaridan keyin butun badanlari oq yem bo'lib ketgan ekan, havo temagan uchun. Ya'ni terilari shiltirab ketgan. O'zi xushlardan ketib yotgan paytlarda Alloh taoloning marhamati, rahmat qilib, shu zararlanib qolmasin bandam deb tepalarda quyoshni nurda qop ketsa, terilari zararlanib ketmasin deb ustilarida qovog'i o'stirib qo'yadi. Qovoq o'zini soyasini solib, to ular o'zlariga kelib, badanlari, terilari yaxshilanguncha soyasini solib turadi. Mana shu ham Alloh taoloning katta marhamati, uzoqni kechirganligi va o'zini mehrini ko'rsatganligi.
Endi hozirgi ulamolar o'rganib chiqishsa, qovog'i tarkibida badanga, teriga davo bo'ladigan dori bor ekan. Bu oyatni eshitib qolishganda, yana Alloh subhanahu va taoloning mo'jizasiga tan berib, iymonlari ziyoda bo'lgan ekan. Keyin nima bo'ldi? Yunus alayhissalom o'zlariga kelganlaridan keyin, dardlari ham ketib, kuch-quvvatlariga to'lganlaridan keyin o'zlarini qavmlariga darrov qaytdilar. Qaytsalar, ularni Allohning azobi kelishidan ogohlantirgan bo'ladilar. O'sha azoblarni yaqinlashib kelishini bilib qolgan qavm tavba qilib, hammalari iymonga kelishgan bo'ladi. Va Yunus alayhissalomning qavmlari yagona qavmki, to boshlariga azob kelguncha o'zlarini yig'ishtirib iymonga kelgan qavm. Qolgan boshqa qavmlarga hammasiga azob kelgan. Chunki ogohlantirganda ham payg'ambarlar azob keladi, iymon keltiringlar deganda ham bittasi ham iymon keltirishmagan. Keyin Alloh taoloning azob kelgan, yer yutqizvorish, tosh yog'ishi ustiga, mana shu qattiq shamol esvorish, hammasi bo'lgan boshqa qavmlarga. Lekin Yunus alayhissalomning qavmlari ana shu narsadan omonda qolishgan ekan. Chunki ular imkon bo'lgan paytda tavba qilib, iymonga kelib ulgurishgan. Mana Alloh taologa oson ekan. Ular achchiq qilib chiqib ketmasalar ham, Alloh taolo agar irodasi ketgan bo'lsa, ham iymonga kelar ekan. Demak, qavmlari bilan iymonga kelib, Alloh taoloning taatida, ibodatida yashashgan. Tushunarli bo'ldi. Endi yana bizga kerak bo'ladigan narsa shuki, inson zoti xato qilib qo'yganda, gunoh qilib qo'yganda nima qilish kerak ekan? Tavba qilish kerak ekan. Yana tasbih aytish kerak ekan. Mana Yunus alayhissalom aytgandagi tasbihni aytish kerak ekan. Shuning uchun Yunus alayhissalomning tasbihlarini olib, mana shunaqa banda xato qilib qo'yganda, tavba qiladigan paytlarda, boshiga mushkul tushganda, musibat kelganda aytish hammaga tavsiya qilinadi. Shu kunlarda ham biz nima qilishimiz kerak? Tasbih aytishimiz kerak. Yana ulamolarimiz aytayotgan bir narsasini bilishuvki, Yunus alayhissalom o'zlari xato qilib qo'yganlar. Va o'zlarini xatolari uchun tasbih aytganlar va kushoyish kelgan, mushkullari oson bo'lib, undan qutulib ketganlar. Endi ko'pchilik insonlarni tepasiga shunaqa mushkul kelganda, bitta odam aytsa kifoya ekanmi yo hamma aytish kerak ekan? Hamma aytish kerak ekan. Bu narsa arib ketish uchun ko'pchilik xato qilgan, ko'pchilikni ustiga o'sha narsa kelgan. Ko'pchilik tavba qilish kerak. Bo'lmasam agar bitta ikkita odam tavba qilsa, boshqalar o'tiraveradigan bo'lsa, hammasi ustidan qaytib ketmaydi. Yunus alayhissalom bitta o'zlari uchun aytgan bo'lsalar, bu yerda ko'pchilik, mana bizga o'xshagan xalqimiz, har bittasi, har bitta erkak, ayol, har bitta katta kichik o'zi uchun xuddi Yunus alayhissalom aytgan tasbihlarini aytishlari lozim bo'lar ekan. Bugundan boshlab tasbih aytish boshlaymizmi? Xo'p, Yunus alayhissalom yaxshilab tanib oldikmi? Yana nechta ismlari bor ekan? Undan tashqari ikkita bo'lib, hammasi hammasi Qur'onda kelgan ekanmi? Hamma ismlar Qur'onda kelgan ekan. O'sha oyatlarni endi o'qiyotgan paytimizda nima deymiz? Yunus alayhissalom haqlarida gap ketyapti deymiz. Tushunarlimi? Mana shunaqa qilib har bitta payg'ambarimizni Xudo xohlasa hayotlar bilan tanishib chiqamiz. Keyin Qur'on o'qiyotgan paytingizda haligi hodisalar nima bo'ladi? Esingizga tushadi. Tushunarlimi? Ma'qulmi? Bugun nima xulosa oldik? Payg'ambarlarimiz nechta ekan Qur'oni Karimda? 25 ta. Buni oldik. Har bittalarining qissalari bor ekan. Buni o'rganish kerak ekan. Va har bittasida bizga nima bor? Ibrat, ibrat, dars bor. Ayniqsa, mana bugun o'rganganimizda biz tavba qilish kerakligini va shoshma-shosharlik qilmaslik kerakligini va yana nimani o'rgandik? Tasbih aytish kerakligini o'rgandik. Ma'qulmi? Salomat bo'linglar.